Toqqa yetish menga qiyin. Lekin men obunachilarim xohlasa, men albatta yetaman. O'g'il bola gap. Soydan bu yoqqa kelyapman. Chortoq soydan. Yaxshi ko'rgan bandani sinayman desa, mana tog' tepasidan yana bitta tog' chiqdi endi. Tepaga chiqsam tog'ni pastga ham ko'rsataman hammasini. YouTube kanalimga kiringizlar, 100 mingcha like bosingizlar, men undan ham zo'r yerga chiqaman. Qorli tog'ga chiqib, O'zbekiston bayrog'ini albatta ilib kelaman. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilishdan to'xtamayman. Assalomu alaykum, maniki. Oxiri chiqdim, yana bitta tog' keldi. Endi u tog' ancha uzoq ekan. Xudo xohlasa mana shu oq qor turgan joyi o'sha yerga ham chiqaman, inshaalloh nasib qilsa. Menga hozircha sen uzoqsan. Alloh taolo agar nasib qilsa albatta chiqaman. O'zbekiston Respublikasini farzandlari qandayligini men senga ko'rsataman. Sog'lik, omonlik, hurmatli obunachilar, like, repost bosinglar.